Assalamualaikum dostlar va kanalimiz obunachilari. Men ismim Ibrohim, NICT tashkilotida Android dasturchi bo'lib faoliyat yuritaman va shuningdek ushbu tashkilotda Android dasturlash bo'yicha kurs ham o'taman. Bugungi videoda asosiy ko'zlangan maqsad Android dasturlash bo'yicha yangi kurslarimiz, ya'ni online yangi darslarimiz boshlanayotganini e'lon qilmoqchiman. Ya'ni YouTube'dagi darslarimizni nazar tutyapman. Albatta, kanalimizga kirsangiz, Android darslarimiz mavjud, ya'ni 0 dan boshlab o'rgatilgan Android darslarimiz mavjud va shuningdek Java dasturlash tilini ham o'rgatganmiz. Va bugun yangi o'tadigan darslarimiz umuman YouTube'dagi eski darslarimizdan farqli bo'ladi, ya'ni Realme hozirgi loyihalarda qo'llanilgan texnologiyalarimizga asoslangan bo'ladi. Ya'ni misol uchun Room yoki internetga qanday qilib bog'lanish, API'lar haqida ma'lumotlar beramiz, ya'ni darsliklar chiqarishga harakat qilamiz. Do'stlar, agar qandaydir savol yoki takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.